Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz supurma usulini texnikasini o'rgatish. Kirish qismida umumiy rivojlantiruvchi mashqlarni bajarib, asosiy qismda supurma usulini o'rgatamiz. Tekislan, roslan. Umumiy rivojlantiruvchi mashqlarni bajaramiz. Asosiy qismda supurma usulini o'rganamiz. O'nga 10 yelka bo'ylab harakatlanamiz. Yurishdan yugurishga o'tamiz. Tizzalarni ko'targan holda yuguramiz. Tezlikka. Baland sakrayam, tizzalarni ko'targan holda. Baland sakraymiz. Birdan. Ketdi keyingilar. Ketdi. Qo'lni aylantiramiz. Qo'lla bilda. Kiramiz, chiqamiz. Supurma usulini yoki takidan ushlab, yoqasidan ushlab, ikkinchi qo'l bilan tirsak tagidan ushlaymiz va qo'lni yaxshilab qisib olgan holatda ushlab olamiz. O'ng oyoq oldinda supurma usulini 3-4 xil yoki tagini yuqori qavatidan, ya'ni yoqasidan o'ng qo'limiz bilan yoqasidan ushlaymiz, ikkinchi qo'limiz bilan tirsak tagidan ushlagan holatda usulni bajaramiz. Usulni raqibni yurg'izgan holatda bajaramiz. Raqib bilan birga yuramiz. 1 2. Shu holatda bajaramiz usulni. Yana bir marta ko'rsataman. 1 2 3-uchinchisida o'sha oyoq bilan, oyoqni kafti bilan chalamiz. Usulni bajaramiz. 1 2 Ikkinchi usulimizda ham xuddi shunday yoqadan olamiz, ikkinchi qo'limiz bilan tirsak tagidan olamiz va raqibni yurg'izgan holatda bajaramiz. Oyoqni orqaga olamiz va raqibni oyog'ini ilib olamiz. Ketdi. Shu usullar ustida ishlaymiz. Qishay. Binsin manganday tashagandek bo'lding. Ketdi. Aylantiramiz. Yuqa. Tepada yuqa zahvat qo'yib yuborasan-da. Qo'lingda qola. Zahvat qo'yib yuborasan keyin. Kurash.
Kurash. Yaxşı. Yana götür. Kurash. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz supurma usulini texnikasini o'rganish edi. Supurma usulini 3 xil usulini 3 xil turini supurma usulini 3 xil turini o'rgandik. Talabalar yaxshi o'zlashtirishdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.